lekin edik. Jirkanch birodam, sobiq uyushgan jinoyatchi, keyin biznesga kirgan, shahar bo'ylab dorixonalar tarmog'iga ega. Men dori ishlab chiqarmayman, sotaman. Odamzod zaif bo'ladi. Faqat qo'l zaif bo'ladi. Faqat ish joyida ishma. To'xta, qolib ketyapsizlar. O'sha yoqqa. Shu tariqa Malikov Andrey Petrovich mashinam ustiga qulab tushdingiz. Shundan kelib chiqqan holda 10 million rubl qarzdor bo'ldingiz. O'zingni xarob qilding. Meni qayoqqa olib ketyapsiz? O'rmonga. O'zingga qabr qazisan. To'xta.